Eshityapsan, gapir, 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 dardingni gapir. Mana Osiyo o'yinlariga tayyorlashdi. O'zbekiston chempionatida keldik. Ha, Yangiobodda, ha. Ha, u payti kattalardan intervyu oldingiz. Ha. Men ham keyin o'zimga ahd qildimda, Husniya dedim, Osiyo o'yinlarini yutasan dedim. Mana shu aka o'zi sen bilan kelib salomlashadi, sen bilan o'zi kelib video oladi. Sen shunaqa oltin medal olginki dedim. Ha. Odam o'zi kelsin dedimda, shunaqa ahd qildim, bo'ldi. Shunday keldim, hamma narsani unutdim, bo'ldi. Abdurahmon aka xayolimdan shunday o'tdi-da bitta. Ha. Bo'ldi, shunday yugurib keldim, ichimdan bo'ldi, bosildim. Abdurahmon aka O'zbekiston endi kutib turibdi. Mana keldim, olyapsiz уже. Sakkizta oltin medal olding, qizim. Endi majburlagin. Qolish yo'q. Majburlagin, Olimpiadaga ham qizim. Xudo xohlasa, siz o'zingiz meni tabriklab, aynan sizni qo'lingizdan videolarga olib meni, Xudo xohlasa. Qizim, olimpiadada любой medalingga, mayli, именно senga, buncha boyvachcha emasman deydi. Assalomu alaykum. Bronza medalingga 1000 dollar o'zimdan. Kumush medalingga 2000 dollar o'zimdan. Rahmat. Oltin medalingga 3000 dollar. Kelishdikmi? Kelishdik. Endi mayli, qizim, sani ber, qo'l beraveraman. Bo'pti, asalim, baxtli bo'lgin. Men kutaman seni. Nasib bo'lsa. Давай. Xudo. 5 karra 5. 25. Gap yo'q.